Polvon. Taka tortishuvda 100 dollar zot chopilyapti, polvon, yakka qilasan. Yakka qilasan, zot yo'q, polvon. Qora taka tortishuvda. Taka tortishuvda, polvon, yakka qilasan. Yakka qilasan, polvon. Cho'zasan, polvon, cho'zasan. Cho'zasan. Yakka qilasan, polvon. Hayda, polvon. Taka tortishuvda yakka qilasan, polvon. Bo'ldi, xolos, polvon, o'zi savol. Ke, polvon, yo'qki. Ha, chiqdi, bosh ketdi. O, yana taka erishtirib ol. Shahzod Sobir. Ke, Shahzod polvon, ke. Rahmat sizga, zo'r ko'rsatdi. Tam bitirmişsin. Rahmat oğlunuz'a. Shirali Temirdan 100 dollar zot keldi. Ali polvondan 100 dollar zot keldi. Hozirgi Unda polvon nomidan kelgan 100 dollarni Sharsamiz Yangivordan Shahzod polvon, Otimli polvon. Sharsabizdan Zubayr kelib, boychilik qabli bilan tashladi. 100 dollar zotini berib polvonni. Evet, polvonni hayda, ot aytaman. Taka o'rtaga tashla.